Hozir farg'onaliklar orasida so'rovni o'tkazamiz va to'g'ri javob topganlarga tekinga taom tarqatamiz. Xo'p, qarang, oxirgi marta qachon pasportga kirdingiz? 4 kun bo'ldi. 4 kun bo'ldi. Oqtepa lavashda aksiyadan xabaringiz bormi? Yo'q. Unda qarang, savol beramiz sizga. Mana shu setni narxini topsangiz, xuddi shu setdan sizga beramiz. Bu setimizda ko'rib turganingizdek, odatiy lavash, fri, ketchup hamda Lipton choyi. Variantlar yo'q. Variantlar 2000 so'mga adashdingiz. Mayli, adashgan bo'lsangiz ham sizga mana shu oqtepa lavashdan, mana shu setdan sizga beramiz. Xuddi shu 28 minglik set. Bu aksiyamiz 3-iyulga qadar davom etadi. Salomat bo'ling. Rahmat. Hisoblab ko'ring. 35 ming sizga. 42 ming. 45 ming. 25 ming. Xo'p, sizga? 25 ming. 5000 40 ming so'm atrofida. Afsuski, bu oqtepa lavashdan aksiyada 28 ming so'm. Eski narxi 47 ming, lekin hozir aksiyada 28 ming so'm. Wow! Garchi noto'g'ri topgan bo'lsangiz ham, qarang sizga. Oqtepa lavashdan xuddi mana shu setni sizga taqdim etamiz. Salomat bo'ling. Sizda oxirgi setimiz qoldi, lekin buni boshqacha tarzda beramiz. Ketdik.